Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Bugun sizlarning e'tiboringizga taqdim etayotganimiz juda ham g'aroyib, sirli va o'zgacha iqtidor egalariga bag'ishlangan bir kitob. Aziz Nesen, g'aroyib bolalar. Asar qahramonlari turli yosh vakillari. Adib qahramoni qaysi yoshda bo'lishidan qat'iy nazar, uning holati, ichki kechinmalari, orzu-armonlari, xayollarini bor bo'ybasticha, ro'y-rost, ishonarli tarzda mohirona tasvirlaydi. Turk hajvichisi Aziz Nesenning ushbu romani ikki shahardagi sobiq sinfdoshlar Zaynab va Ahmedning bir-biriga bitgan maktublaridan iborat. Hajv bilan bolalarcha nigoh bilan katta odamlar dunyosini illatlari ochib berilgan. Roman avval sinfdosh bo'lgan, keyin biri boshqa shaharga ko'chib ketgan 10 yoshli Zaynab va Ahmedning bir-biriga yozishmalari asosida qurilgan. Yosh bola nigohi orqali kattalarning nojo'ya xatti-harakatlari, o'zaro munosabatlaridagi yolg'on, munofiqlik, soxtagarchilik, qanchalik haqqoniy baho berilishi, ich-ichidan ularga qarshi isyon ko'tarish, hayotiy voqealar asosida ifoda etiladi. Ushbu kitob sizda qiziqish uyg'otdimi? Sharof Rashidov tumani Axborot kutubxona markazida mutolaa qiling.